Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. O'z Changal jamoasining navbatdagi ish kuni. Navbatdagi buyurtmamiz asosida kacholimiz yasab tugatildi. Quyidagi kacholimiz Qarshi shahridan kelib tushgan buyurtma asosida yasab taqdim qilinmoqda. Xo'p, kacholimiz 30-40 kilovat quvvatga, ya'ni 300 kvadrat metr joydan 400 kvadrat metr joygacha bo'lgan hududni qizdirish quvvatiga ega. Kachol gazda ishlash holati bo'yicha yasab taqdim qilindi. Demak, eshiklari kattaroq yasalgan, avtomatik gorelka qo'yish imkoniyatiga egamiz. Yuqori qismida terma balon uchun uya, mo'rimiz 100 mm diametrdagi turba, podacha 32 mm diametrdagi turba qo'yildi, ya'ni rezba qo'yib berildi. Kachollarimiz 3 atmosfera bosimda tekshiriladi. Ko'rib turganimizdek kacholda demak buklanish holati bo'yicha yasab taqdim qilindi. Ichki va tashqi korpuslar ham bir xil holatga ega. Buklanish uslubida faqat orqasida bitta chok qo'yilgan. Kachol mustahkamligi oshirilishi uchun yonboshida ko'rib turganimizdek zaklopkalar qo'yilgan, ya'ni qovurg'a holati bo'yicha zaklopkalar qo'yib berildi. 16 mm diametrdagi armaturalardan foydalanamiz. Xo'p, kacholni balandligi 90 cm tashkil qiladi. 30 ga 30 korb asosida yasab taqdim qilindi. Ishlatilgan mahsulotlarimiz 2,8 mm qalinlikdagi rossiyskiy garachli listlardan foydalanildi. Ichki va tashqi korpuslari bir xil buklanish asosida yasalgan, ya'ni choki kamroq. Xo'p, teplobmenniklarimiz soni 46 dan tashkil qiladi. Pastki qatorda 4 ta 32 mm diametrdagi turbalardan foydalanildi. Yuqori qismida 25 mm diametrdagi turbalardan foydalandik. Devorlar qalinligi 2,8 mm ni tashkil qiladi. Ayni kacholimizni demak o'zimiz o'rnatib beramiz. O'rnatish holati bo'yicha ham video obzor chiqaramiz. Bugungi kunda kacholimiz narxi 4 million so'mga baholandi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.